Deezer Minecraft bo'ladi. Bugungi videomizda biza Minecraft, lekin haqiqiy Minecraft bir tutorial. Bu qanaqa video desanglar, men hali 500 ta bo'lganim yo'q, 500 ta bo'lsam haqiqiy Minecraft tortishni o'rgataman. Undan oldin esa nima qilamiz? Let's go. Hozir nima qilamiz desanglar, albatta hammani telefonida bor, yo'q, ya'ni Play Marketga kiramiz. Ya'ni nima video desanglar, mana. Masalan, manaqa sichqonchalar nima Короче, bolalar, nimaga bunaqani ko'rsatyapsan desanglar, mana shunaqani sizlar YouTube'dan qilolmaysizlar, ya'ni ko'chirish mumkin, to'g'ri. Но, lekin qiziq qolmaydi ko'chirganda. Hech kim ishonmaydi. Kamiga biza mana shu videosini qanday qilib CapCut'dan nima qilishni o'rganamiz. Ya'ni hammani telefonda Play Market bor. Nima CapCut deysizlar hozir. Скачать qilib olish kerak. Mana. Bu yerga sizlar, menda bor CapCut, K A P K U T CapCut. CapCut bo'lib qoldi, mayli. Mana. Mana shunaqani bosasizlar, mana shu yerga tortasizlar. Yangilash. Yangilashini tortib olayda, 1 minut bolalar, 1 minut. Yo'q, kerak emas. Xotirasi ko'p ketib qoladi bir tarafdan. Xotirasi ko'p nima. Yaxshi. Ну, endi sizlar tortganinglardan keyin menda tortilgan, to'g'ri. Hozir ko'rasizlar. Sizlarda tortilgandan keyin CapCutga kirasizlar. Aha. Yaxshi. Так. Taktish so'zini ko'p ishlatyapman. Kanalga obuna, like bosib qo'yinglar, chunki biza endi nima 500 ta obunachi, 600, 700, 800, 901 ga. В камине в 6 утра. Фотография твоя. Ну, hozir bir minut. Фотография твоя. Yarazanina. Ya, yo'q, menda rasm yo'q aytgancha. Ko'chirib. Без воспоминания о тебе. У камина в 6 утра. Разбитая душа. Sizlar mana shunaqalar chiqadi, o'zinglar xohlasanglar mana yerga bosasizlar. Xohlasangiz mana yerga bosasiz. Mana, qani? Você foi golpe baixo, amor pequeno, matadora. Qaranglar. Bu siz mana sizlar короче manaqa joyni bosib turib xohlaganingni qilsanglar bo'ladi. Masalan, mina Mastercraft bo'lib qoldi. Yo'q, mana qarang. Короче, endi ma yerda bosib video tayyorlasanglar ham bo'ladi. Ma yerda lekin sizlarga rasm kerak bo'ladi. Masalan, sizlar YouTube'dan kanal ochgan bo'lsanglar, do'stinglarning rasmini Aha. Qo'yinglar, chunki yilni oxirigacha 100 000 ta obunachi bo'lishim kerak. Xo'p, короче, shunaqa qilib chiqaraverasizlar.